Assalomu alaykum. Anglayotganinglar tarixiy roman G'ini Batur. Avtori Ziyo Samadi. Texi ma'suma balog'atga amdila yetgan hayotning ochiq-chuchugini tetib ulgurmagan cho'lponning beshiga tushgan g'am g'usining salmig'i ig'ir edi. Ham bova, ham ota-ona o'rnidagi g'amguzari, hayoti tayanchisi bo'lgan qimmatlik bir insondan ko'z tura ayrilish, uning dahshatlik zulmga giribdor bo'lishini ko'rib turib, ora turolmaslikdan ig'ir hasrat bo'larmu? Taqdirning shafqatsiz adolatsizligi tufayli ro'y bergan bu hodisa yosh qizning beshiga to'satdan go'yo chiqilg'u tushgandek zarba bo'lg'achqa u dastlabda gangrab qolgandek bo'ldi. Lekin taajjubga tan o'zini har yon urib dod faryod qilmadi. Aksicha cho'ng iroda egisi misoli zarbiga bardoshliq berib as hushini yo'qotmadi. Bu holat zaten vujudiga putilgan tamkinlik va bola chig'idan tortib bovisining ta'lim tarbiyasi natijasida shakllangan iroda turoqligidir. Nusrat Xalpatni qamoqqa olg'ini kelgan yoyi chiriklar uning qo'llariga ko'yza silib, ilib mangan chog'da cho'lpon bovisining bo'yniga esilib, "Bovamni bermayman, bermayman!" deb g'aza ko'targanda, bovisi "Yig'lama qizim, yig'lama. Düşmanlar oldida beshingni egiz ko'tarib yur" degan edi. Bovisining nasiyatini to'g'riraqi, vasiyatini quloqqa tutgan cho'lpon yosh to'kib, un silib yig'lamadi, faryod o'qimadi-yu, lekin dard alamni ichiga sing'irib, mudish zindon giribdori bo'lgan qiri bovisi uchun ko'yinatdi. Ich-ichidan odob bo'ladi. Bovisiga hamdam bo'lolmaganligiga vijdoni azoblanadi. Amal qancha? Texi o'zi to'liq ozod emas yosh, ijtimoiy tayanchsiz bir ma'suma qizning qo'lidan nima keladi? U faqat zolimlarni qarg'aydi, la'nat nafratlarni o'qish bilan cheklanadi xolos. Bovisining qayg'usida har kechini uyqudan bedor o'tkazadigan cho'lpon bu kechimo kirpiklarini qaqmay, to'risqa qadalgan holda xiyol surib yetibdi. Bovisi bilan billa o'tgan quvnoq, xotirjam kunlarni o'ylaydigan, uning ko'z oldiga qo'g'inliqqa mehmon bo'lib kelgan sumbatliq yigitning g'ayrona simosi namoyon bo'ldi-da, qalbi tavrinib o'rnidan qo'zg'alib ketdi va qilin bulut qatlamlarini yerib chiqqan quyosh nuridek umid yulduz vallada yurib, shu yigitning kelishini kutgandek dariza tuviga bordi. Shu yigit yenimda bo'lsichu, kashki, pichirladi cho'lpon va bu ezgu armaniyni birsi anglab qoldimikin deb cho'chib atrofga qaradi-yu, lekin ko'ngildan yiqimliq tuyg'u kechganlikdan yuzida yenik tabassum o'ynadi. Cho'lpon, kichik dadingiz keldi-g'u deyman. Yan yiniga ovoz anglandi. Hozir, dedi-da, o'yliga chiqdi va qo'sh qo'voqning yiniga kelib asta. Kim? Deb so'radi cho'lpon. Man. Bu tonish zihin g'azinasidan mangu o'rin olgan ovozni anglash bilan tok urgandek necha qadam orqaga sho'qchigan qiz ko'ksini ikki qo'li bilan mahkam bosgan holda turib qoldi. Shu, pichirildi u kuchlik hayajon ichida. G'animu dal shu sizim ilkida tavrandi-yu, boshqa vaqt tepilmagandek tun kechida qizni issiq o'rnidan qo'zg'ab, tashvishga salganligiga xijolat bo'ldi. O'zini o'zi aybladi va qaytib ketishga tamshalsimu, putlari uningga itoat qilmay, o'ra peticha turib qoldi. Cho'lpon, qapqini nimishga ochmaysiz? Uy ichidan yana ovoz chiqdi. Cho'lpon qandaqdir g'ayri tabiiy hissiyotda o'ng qo'li ilig'iga qandaq tekkanligini sezmay, qo'sh qo'voqni qiyo ichib, go'yo urkigan ahudek yugurgan peti uyga kirib ketdi. Nim bo'ldingiz qizim? O'pkingizni bosolmaysizg'u? Ansirab so'radi kichik onasi. Mehmon keldi, deyalidi texichla hayojini bisilmagan cho'lpon. Mehmon? Tun kechida nima qilib yurgan mehmon u? Hayron bo'lgan ayol peshayvonga chiqdi-yu,
hovlining o'ttirsida po'taydek zo'r odamning qarsini ko'rib, voy deb keyniga yondi. Qo'rqma, kichik opa, bu g'inikam demak bo'lib, og'zini ochdi-yu, lekin qizliq nomusi ustun kelib, so'zi tilining uchida qoldi cho'lponning. Qo'rqmang hada, men o'z odam Yaqubkan bilan ko'rishmoqchidim, dedi ayolning ayminib turganligini sezgan g'ini. Dadisi uyda yo'q. Atiganlikka kelsangiz bo'larmikin? Dedi ayol. Bu javobni anglab, yuragi jig'i qildi cho'lponning va kichik onasini asta noqib pichirildi. Nim ishdan keldikin, so'rab boqqina. Atigacha shaharda turolmayman. Nima? Bu savol og'izdan qandoq chiqib ketganini sezmay qoldi cho'lpon. U g'ini bilan daqamda turib so'zlashishni, dilida ishongan yigitga mung-zarni to'kishni xohlaydi. Biroq shu g'oyivani ko'ngil bergan yigit uning holini so'ramay, bir ig'izmo ko'ngil etmasdan ketamdikina. Men Nusrat xaliftimning ahvolini bilay, qo'limdan kelgan yordamimni qilay deb atay kelib dedi qizning ichki tashvish, ranjishini bilgandek g'ini. Bu tariqa chin aqida ixlosni anglagan qiz taqat qilolmadi. Kichik onasiga yelingandek uning quliqiga uyga boshlamsak sat bo'lar dedi-da, kichik onasi g'inini taklif qilg'icha ildam kirib mehmonxonaning shomini yoqdi. Salomat sohibxon, odat bo'yicha fotiha qildi ko'rpa ustida o'ltirgan g'ini va adab saqlab qo'l qo'shtirib o'ra turgan cho'lpon qizga qiyo baqdi-yu, ichi serilib cho'nqur harsindi. Ikki yuzidan qon temib turadigan lola guldek bejirim cho'lpon uning ko'ziga tang yerim yadab ketgandek ko'rinib, uning dimi ichiga tushib ketdi. Uy ichini bo'lsa qayg'uluq, ig'ir o'kinishlik sukunat bosgan edi. Cho'lpon, mehmon akangiz uslab qoldimikin? Yo'g'su, rahmat, avar bo'lmanglar, dedi aldirash. Bayatin so'zini nimidan boshlashni bilolmay turgan g'ini. Balalarning dadisi Davud To'ngchiga yo'liqay deb ketib edi. Kechikdi o'tang. Davud To'ngchi cho'chigandek so'radi g'ini. Ulug'larga Xitoycha arz yozsaq, Nusrat xaliftimning gunosi yeniklamdikin deymiz a? Uy ichida yana ig'ir sukunat davom qildi. Cho'lponga ko'ngil etish uchun kelgan yigit amdi qizning ko'nglini ovutqidek, dili suv ichkidek gap so'z topolmay qiynalatdi. Ajiba so'zga shuncha chechan, mo'rti kelganda begzoda amaldorlarga yoptab bermaydigan g'ini cho'lpon qizni ko'rishi bilan tili tutilib ketdi. Zaten u nim demakchi? Nusrat xalfatni zindondan o'zim qutuldirman deb navrisi oldida ko'ksiga urib palvonligini ko'rsatmoqchimidi? Yo'q, u mundoq va'da berolmaydi. Shu topda 7 qat Xitoy zindoni tigida azob chekayotgan siyosiy mahbusni ozod qilishga uning chami yetmas. Bu kunlarda u o'zimi to'rga tushib qolmaslik uchun 5-10 zaman yo'shirinishga niyat qilgan edi-ku. Shu daqiqalarda uning yo'liga qo'yilgan to'zoqni 1-2 soatdan keyin uning hayotida keskin o'zgarish ro'y beradiganligini u nadin bilsin. Ikki ojiz bo'lsa, ayollarga xos nafs tuyg'u sezim ichira muңlangandek ko'rinsimi, chiroyidan qat'iyat jazm va shijoat tilagandek talmurshib turishidir. Cho'lpon g'inini bovisi doim hikoya qilib beradigan qissalardagi samoviy palvon boturlarga, ayniqsa Rostimi dostonga qiyos qilib, uni yengilmas qiron hisoblaydi, ishonadi va uning uchun g'oyibona mag'rurlanadi. Shu aqida tufayli bo'lsa kerak, g'inining man degan ovozni anglash bilan necha kun chekkan iztirobdan soqit bo'lib, qalbini chulg'ib olgan g'am andishalar bulutdek tarqilib, dili yo'rib ketgan edi. Shu topda g'ini aksi qishida o'ltirdi. Uning ko'ngli to'q. Buvayni qutuldirishning amalini qilamiz. Qizning ichki kechirmalariga javob bergandek dedi g'ini. Ilohim, shundoq bo'lg'ay o'g'lim, deb rozimanlik bildirdi yashangan ayol. Sizni mo singlim yo'qlab turman.
to'la g'am qilmang. Yana ko'ngil suv ichkidek so'zlarni aytmoq bo'ldi-yu, nafsi kesilgandek to'xtab qoldi g'ini. Dilida cheksiz mamnun bo'lgan cho'lpon bir ig'iz so'z bilanla rozimanlik izhor qildi. Rahmat g'inika. Man, dedi ayolga beqib g'ini. Yaqub akamdan 3 pora o'tök, 2 pora chetikni qarzga olgan. Shu qarzimni sizlarga to'lab o'tay ayla. Yanchug'idan bir bo'loq aqcha chiqarib ayolning oldiga qo'ydi. Cho'lponni xarajatdan qiynalmasin deb mushu amalni topgan edi g'ini. Rahmat o'g'lim, dedi-de, aqchini tiziqliq yotqanning qetiga silib qo'ydi ayol. Amdi men qaytay, atlaten yan kelarman, dedi o'rnidan turgan g'ini. U qo'zg'alib edi, cho'lponning yuragi eg'ib, tashvishlik urishga boshladi. Bechora qiz qandoq qilsin? Yigitning oldini to'solmaydi. Hatto yana birdam o'ltirga deyishkimi jur'at qilolmaydi. G'inimu uydan tortishib chiqdi. Ko'cha to'qmushida uni Muhammadjon bilan billa bo'lishni, uning ulug' kichik tinishini anglag'isi keladi. Har qanday ishingiz bo'lsa, dedi qo'sh qovuq qishiga kelganda g'ini cho'lpon qizga. Rahimjon Sabri degan kishiga ishonchlik ayting. U yigitni Yaqubgan bilsa kerak. Ishik oldida talmurib qolgan qiz yigitning oyoq tevishi besilganda pangida yig'lavatdi. Do'stining qaytib chiqishini taqatsizlik bilan kutib turgan Muhammadjon g'inining qarisi ko'ringandala ko'chaning o'ttirsiga chiqdi va Xitoy taytaylardek mitiqlamay das chamsancho tangatay dedi. Ranjish qildi u. Yampashni qo'yatmagansan? Ana, daraxt oldida og'riq mushukdek miyanglab o'ltirdi. Muzlabdi-da, bu miraz to'ku. Qirchang'u atdak ilixoni bütün yesimo teniga at qo'nmaydigandin. Manga bu nima zulm? G'alildab titrab g'inining qishiga keldi Hoshim. Ma, hozir berib ichamsa, at ichamsa oldig'ini ol, yampash. Deb aqcha sundi g'ini. G'inining qo'lidan aqchini soat cho'jisini ilg'andek shundoq chaqqanlik bilan oldida bedar qochdi Hoshim. Ikki do'st pasandining kaynidan nafratlik kulishdi. Cho'lponni ko'rib ko'ngling tingandu? Yo'q, dardga dard qo'shildi. Bu gapni qo'yayli. Sen meni jirg'ilansida ko't. Men Abdullinning uyidagi etimni minib, tang yo'rg'icha yetib borman. Abdulkamga billala barsak bo'lmamdu. Yo'q, munu aqchini Ömerga tashlab ket. Uydagilarimga berib qo'ysin. Atlan adash, dedi-de, nag'ritchi tarafga qarab mandi g'ini. Muhammadjon sal tengirqab turib, umu atlandi. G'ini arqa ko'chalar bilan mingib, Abdullinning lukchak pang'izisiga birdamdala yetib keldi. U qiling'usi hamma ishlarini durust hisoblagan bo'lsa-mu, bir sandan xato ketgan edi. Buningdan 3 yil ilgari Davur to'nchi bilan oppoq-chappoq bo'lib yurgan chog'larida Abdullinning mushu lukchak pang'izisida bir qitim yung surishganligini asdan chiqarib qo'yibdi. Unutib qolmagan holatdimi, Davurdek man deb ko'ksiga urib yurgan yigit nomardlik qilmaydi deb ishonatdi. Ana shu ishongan do'sti uni o'z qo'li bilan tutib berish uchun yoyi cheriklarni boshlab kelib paylab turibdi. Yemi shamkidek kech kelgan vaqtlarda darvozani taqildatmay tomdan ortilib tushadigan g'ini bu qitimmu og'inisi Abdullinni avara qilmaslik uchun tomdan ortilib tushdi-da, oldi bilan etini ko'rmak bo'lib ig'il tarafga mingishiga zanxa 2 cherik oldidan to'ridi. G'ini o'gizga sakramak bo'lib qarab edi, bir cherik qoral tanglab turibdi. Kayniga qaytmoq bo'lib edi, yana 3 yoyi lampa tarafdan chiqib keldi. Xap pig'on chiqardi to'rga tushganligini harsingan yigit. Xap qarab turib qo'lga tushganim na? Ot ustida bo'lsamdim. Endi ot ustida o'ynaydigan vaqtlarim tugidi g'ini. Zarxandilik bilan dedi va iblisona so'g' kuldi uy ichidan chiqib kelgan Davur. Ha, senmiding? Sendek nomardni do'st tutgan men ahmoqqa bu oz. O'z peshonangdan ko'r g'ini. Satqun, opir doiring opar. Surlik g'inini qurolliq chiriklar org'a ilishdi. Davomi bor.